Voy, qo'shnijon, bu safar pishirig'ingiz rosa ko'tarilibdimi? Yangi gaz plitam sababli. Nech pulga oldingiz? Bepul. Hazillashmang, hozir kim tekinga gaz plita beradi? Rost, qo'shnijon, ishonch kredit savdo markazining tashabbuskor mijoziga aylandim va menga gaz plita sovg'a qilishdi. Voy, zo'r-ku. Unda qatnashishim uchun nima qilishim kerak? Bor yo'g'i yaqinlaringizni ishonch kredit savdo markaziga taklif qilasiz. Shuni o'zi kifoya. Shunaqami? Men unda bora qolay. Voy voy, apishiruqchi. Boshqa safar. Yangi televizor olmoqchi bo'dingiz? Ishonchga borib kelmaymizmi?